Assalomu alaykum YouTube, assalomu alaykum YouTube ishqibozlari va bizlarni hurmatli kuzatib turgan obunachilarimiz. Hammalaringga xayrli kech. Biz videolarimizni o'tkazmasdan ko'rib turgan bo'lsalaring, hammalaringga kattakon rahmat. Biz 2 kundan keyin va nihoyat videolarni qo'yishni boshladik. Bizda xudo xohlasa 3000 tadan oshganligimiz munosabati bilan hamma скидка qilyapti, chegirma qilyapti deb gapiryapti. Biz o'sha aytib o'tganimizdek gilamlarni asl narxida qo'yyapmiz va sizlar uchun 3 kunga, ataga 3 kunga 3 ga 4 va 3 ga 5 razmerlarimizni нереальный narxda qo'yib beramiz. Videoda o'tkazmasdan bizga endi ko'rayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib ko'rishni unutmang. Sizlar uchun inshaalloh manfaatli video qilib beramiz. Video cho'zmasdan boshlaymiz bo'lmasa. Xo'p. 3 metrga 4 metr bo'ladi. Uzoqroqdan oling, aka. 3 metrga 4 metr. Narxi qiziq bo'ladi inshaalloh. Narxlarni sizlar uchun ataga 3 kunga o'zimiz olib kelgan narxdan arzon qo'yib beraman. Sabab o'sha aytib o'tganimizdek 3000 tadan o'tdik sizlarni поддержка laring bilan, sizlarni qo'llab-quvvatlashlaring bilan 3000 tadan o'tdik. Shuni munosabat bilan ushbu 3 ga 4 razmerlarimizni, 3 ga 5 razmerlarimizni оптом narxdan ham arzon qilib qo'yib beraman. Razmerlari 3 metrga 4 metr, 800 ming so'mdan 850 ming so'mgacha sotiladigan gilamlar. Orqalari 100% to'qimali bo'ladi. TGS firmaniki. Orqalarini ko'rsating. Hech qanaqa qoplamali palos yoki kovrolen emas bu. 3 metrga 4 metr hurmatli obunachilarimiz uchun ataga 490 ming so'm qilib beramiz. Bundan ko'ra kattaroq bo'lsa, hamma 3 ga 4 gilamni qo'yyapti degan mijozlarimiz uchun 3 metrga 5 metr qilib. Bundan oshiq assortimenti bor, bir dona yoki ikki dona emas. Sizlar uchun qo'ldan kelgancha ko'proq olib kelib qo'yishga harakat qildik. Bu ham 3 metrga 5 metr. Gullarni qarang, qanaqa. Orqalari 100% to'qimali TGS firmaniki. O'sha aytib o'tganimizdek ro'zg'orga ishlatish uchun eng qulay bo'lgan gilamlardan hisoblanadi. Bunisi ham 3 metrga 5 metr. Narxi 1 million so'mdan 1 million 200 ming so'mgacha sotilayotgan gilamlar bular. Ro'zg'orga ishlatish uchun eng qulay bo'lgan, yuvishlar, пылесос laganda boshqa los chiqmaydigan. O'sha качество si yaxshisidan bo'ladi. Hurmatli obunachilarimiz uchun 3000 tadan oshganimiz munosabati bilan ushbu ko'rib turgan gilamlaringni ataga 3 kunga 650 ming so'mdan qilib beramiz. Inshaalloh sizni o'ylagandan arzon aytgan bo'lsak, bizga like bosib, endi ko'rib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab qo'yasiz. Bundan tashqari bizdan kattaroq razmer so'ragan mijozlarimiz uchun ham o'sha ro'zg'orbop ishlashga qulay bo'lgan gilamlarimizdan katta razmerlarni ham olib kelib qo'ydik. Va video davomida qalin gilamlardan ham ko'proq so'rashyapti. Qalin gilamlarimizni ham arzon narxda qo'yib beramiz. Shuning uchun video o'tkazmasdan like bosib, obuna bo'lib ko'rishni esingizdan chiqarmaysiz. Mana 3,5 metrga 5,5 metr bo'ladi. Razmerlari ancha katta. 3,5 metrga 5,5 metr. 10dan ortiq assortimenti bor. Orqalari 100% to'qimali. Shu o'zimizni milliy brend TGS firmasi ishlab chiqarilgan. Orqalari to'qimalari yaqindan ko'rsating. Yuvib, bexijolat пылесос lab ishlasangiz bo'ladi. Ro'zg'orga ishlash uchun eng qulay bo'lgan gilamlar. Bundan oldingi videolarimizda 1 million 200 ming so'mdan 1 million 300 350 ming so'mgacha qo'yganmiz. Sizlarning поддержка laring bilan shunaqangi xaridlarimiz, xarid bizdan ko'proq xarid qilganlar munosabati bilan biz ham ko'proq объем ga olib kelyapmiz va ushbu ko'rib turgan gilamlarni ataga 3 kunga 900 ming so'mdan qilib beramiz. Bu o'ylaymanki, нереальный narx bo'ladi. А так oldingi videolarimizdan ko'ra ancha arzon qo'yyapman. Bu sizlarni qo'llab-quvvatlaganlaring uchun. Xo'p, bugungi kunga chorshanbami? Payshanba, juma, shanba kunga bo'lar ekan, a? Xudo xohlasa. 3 kun. 15 kun, 20 kun ichida gilam olaman deb turgan tanishlarga jo'natib qo'yasizlar yokida shu 10 kun, 15 kun ichida gilam olaman deb rejalashtirib turgan bo'lsa, chicha rejalarni o'zgartirib ertaga yo'lga chiqib inshaalloh siz o'ylagandan ko'ra ancha manfaatli narxlar qilib beramiz. Buni ham razmeri 3,5 metrga 5,5 metr. Narxi eng простой metraj ham 1 metr 200 ming so'mdan. Простой metrajdan olsangiz ham 5,5 metr olsangiz 1 million 100 ming so'm bo'ladi. 15 kun, 20 kun keyin oldingizmi, 3 kun yo 4 kun oldin olib arzon narxga olsangiz manimcha manfaatliroq bo'ladi. Sizlar uchun shu ko'rib turgan razmerlarni ataga 900 ming so'mdan qilib beramiz. Va bundan tashqari bizlarni qo'llab-quvvatlab turganlar uchun hammaga kattakon rahmat. Va bizdan 1 million 200 ming so'mdan oshiq xaridlar uchun bundan oldingi videolarda 2 milliondan va 3 milliondan oshiq xaridlar uchun besplatli gilamlarni hadyaga qo'yganmiz va o'sha 1 kvadrat metr 200 mingdan 230 ming so'mgacha bo'lgan gilam xarid qilgan mijozlarimiz uchun 3 ga 4 gilamlarni besplatli qo'yganmiz va ularni qilib berdik. Bizdan haqiqatdan shunaqa gilam olgan bo'lsalaring, Kommentariyaga yozib qo'yinglar, oldik haqiqatdan rost ekan deb. Va endi sizlar uchun yangilik qilishda davom etamiz. 1 200 000 so'mdan oshgan xaridlar uchun ushbu ko'rib turgan gilamlaring mutlaqo bepul qilib beriladi. Chekkalarida popuylari bor. Aynan sizlar uchun zakaz qildik bularni. 1 200 000 so'mdan oshgan xaridlar uchun buni 10 dan ortiq assortimenti bor. Soni cheklanmagan. Xudo xohlasa chekkalariga shu popuylar qo'yib sizlar uchun maxsus qildik bularni. Hozircha sizga ko'rsatish uchun ushbu donasini ko'rsatyapman, lekin buni soni cheklanmagan va o'sha oldingi videolarda va'da qilganimizdek 2 million so'mdan oshiq xaridlar uchun 2 ga 3 gilonimizni ham 100% bepulga hadya sifatida beramiz. Ushbu berayotgan hadyalarimiz bizdan qilayotgan savdolaringni, bizdan olgan gilonlaringni yanada arzon bo'lishini ta'minlab beradi. Xo'p, bundan tashqari mana bunaqangi premium kassalarimizni ham 1 kvadrat metrini ataga 146 ming so'mdan qilib qo'ydik. Bular yangi kolleksiya bo'ladi. 3 kun yoki 4 kun bo'ldi. Bulardan savdo qildik. Bundan oldingi videomizga qo'yganmiz. 1 kvadrat metri 146 ming so'mdan. Va bizga o'sha турецкий gilonimiz 270 ming so'mdan qo'ygan gilonimiz bizcha narx-navoz qimmatli qilyapti ekan mijozlarimiz uchun. 1 kvadrat metrini 187 ming so'mdan bo'lgan gilamlarimizni olib kelib qo'ydik. Ibrohimjon, keling, ochib oling. Bundan oldingi videodan ko'rsatib o'tganman. Videoda o'tkazmasdan shu joyga ko'rgan bo'lsangiz, like bosib obuna bo'lib qo'ying. Inshaalloh manfaatli bo'ladi. Bularni ham 187 ming so'm qo'yganmiz. 3 kunga shu 3000 ta bo'lganimiz munosabati bilan narx-navolarini aytilgan narxidan o'tib beramiz. Inshaalloh hamma razmerlari bor. Hozir ochib olaman. O'sha 270 ming so'm qo'ygan gilonimiz misol ko'pchilikka yoqyapti. Deyarli 99% odamga yoqyapti. Lekin mablag' tomonlama jicha arzonroq bo'lsin deganlar uchun 1 kvadrat metri 187 ming so'm qo'yganmiz. 3 kunga 165 ming so'mdan qilib beramiz. Bu нереальный narx bo'ladi. Qalinligiga qalin, chekkalarida кожа popuylar bor, yurganda oyoq botadigan, o'zimiz TGS firmasi ishlab chiqargan. Materiali 100% paxta poliesterli bo'ladi. Yo, menga agar sagitiki kerak degan mijozlarimiz uchun sagitikini ham olib kelib qo'ygan. Narxlari ataga 150 ming so'mdan. Qaysi biri bizga yoqsa, uni ham narx-navolarni arzon qilib qo'ygan. Buni mana hangi modeli ham kelgan. 1 kvadrat metri 230 ming so'mdan. Naqshlarni ko'ring. 3 metrga 5 metr narxi, 1 kvadrat metrini 230 ming so'mdan qo'yganmiz. Hurmatli obunachilarimiz uchun qaytib o'tgandek 3000 ta bo'lganimiz munosabati bilan sizlarni поддержка laring bilan 3000 taga o'tgan munosabat bilan 3 kunga 1 kvadrat metrini ushbu ko'rib turgan qalin gilonlarni 200 ming so'mdan qilib beramiz. 3 metrga 5 metr razmeri 3 million so'm bo'ladi. Kimdir buni qimmat deyishi mumkin, lekin качество siga ham ahamiyat berib qo'yinglar. Bu gilon yupqa va простой gilon emas. Shunaqangi qalin, yurganda oyoq botadigan. Качество tomonlama ham inshaalloh kelib ko'rsalaring, dillaringga o'tiradigan качество si eng yaxshisidan bo'ladi. Biz sizlarga yaxshisidan yaxshisini ravo ko'ramiz va bundan oldin aytib o'tganimizdek 3 metrga 7 metr, 3 metrga 6 metrlik 1 kvadrat metr 150 ming so'mdan bergan gilonlarimizni donali qolgan variantlari bor. Agar razmeringizga tushib qolsa 3 ga 7, 3 ga 6, eng kichkinasi 3 ga 5 qoldi adashmasam. Shunaqangi 1 kvadrat metrni 105 ming so'mdan qilib beramiz va mana bunaqangi 1 kvadrat metrni 120 ming so'mdan qo'ygan gilonlarimizni ulardan ham shunaqangi yana 3 metrliklardan sanoqli qoldi. 3 ga 4, 3 ga 5 va 3 ga 5 yarimlari donali. Bular jupi yo'q. Agar siz joyingizga tushib qoladigan bo'lsa 3 kun mobaynida sizga 80 ming so'mdan qilib beramiz. Aytilgan narxlar реальный bo'ladi. Manzilimiz Kombinat bozorini ichkarisidagi Ziyo gilonlar markazida. Biz hozircha boshqa filialimiz yo'q. Ko'pchilik bizni axtarib kelgan mijozlarga biz filialimiz yokida ichkarida do'konimiz bor, yo o'sha скидка bo'layotgan do'kondan olib chiqib sizga arzon qilib beramiz deb shunaqangi gap so'zlar bo'lyapti. Biz erinmasdan axtarib shuncha joyda bosib kelib boshqa do'konlarga aldanib qolmanglar. Endi shu gapni aytishga majbur bo'lyapman. Inshaalloh o'zimga yoki shu yerda ishlaydigan hamkasblarimga uchranglar. Aytilgan narxdan o'tib arzon qilib sizlarga качество si yaxshi bo'lgan premium качество larni arzon narxda sifatli gilonlarni qilib beramiz. Endi kimdir bitta gilonimizni arzon berishi mumkin. Misol biz 150 ming so'm qo'ygan gilonimizni 120 ming yoki 130 ming so'mdan berishi mumkin. Lekin siz ikkita, uchta gilon olaman deganingiz misol. Ikkita, uchta ilon olaman deb kelgan bo'lsangiz, bitta ilon 120 000 so'mdan berib turib, keyingi ilonni 200 000, 220 000dan beryapti. Bu endi to'g'ri kelmaydi. Man aytishga majbur bo'lyapman, shunaqa vaziyatlar bo'lyapti. Endi hammaga insofni o'zi bersin. Misol, yaxshi emas baribir. Hammalaringni kutib qolamiz. Uzoq yo'llardan bosib kelib, bizlardan har xil ekan mijozlarimizga kattakon rahmat. Bizni uzoqdan ko'rib, hamma videolarimizni o'tkazmasdan layk bosib ko'rayotgan onaxonlarimizga, otaxonlarimizga kattakon rahmat. Umrlaring uzoq bo'lsin. Hamisha duo qilib tursalaring, shunaqangi premium kasbadagi gilamlarda hammalaring uylaringga chiroyli yetkazib berish hammamizga nasib qilsin inshaalloh. Sizlar duolaring bilan shu yergacha keldik. Bundan yaxshi bo'lib ketishimiz uchun ham sizlar duolaring kerak inshaalloh. O'ylaymanki, videomiz manfaatli bo'ldi. Xato, nuqson, kamchiliklar bo'lsa, hammalaringdan uzr so'raymiz. Manzilimiz Kombinat bozori, Marg'ilon shahar Kombinat bozorini ichkarisida Ziyo gilamlar markazi. Biz siz uchun harakatdamiz. Biz uchun layk bosib, obuna bo'lib qo'ying. Hamisha biz bir qadam oldindamiz va sizlar uchun harakatdamiz. Biz bilan vaqtingizni va pulingizni tejang. Hammalaringga kattakon rahmat. Hammalaringga xayrli kech, sog' bo'linglar.